Hörmətli oxucular, bugünkü mövzumuz hüceyrə sikli mitoz deyə nomlanadı. Bu mövzunu uçumuzdan oldun, xromosomalar haqqidagi düşüncələrimizi müstahkəmləb olışımız kerak. Bizgə malum ki, hər bitti hüceyrə xromosomadan iborat, xromosoma yadroda joylaşgan bo'ladi. Uning spirallari yechilgan holatdagisi, ya'ni hujayra bo'linmayotgan tinchlik davrida xromatin deb nomlanadi. Xromatin hujayra bo'linish davrida spirallashib, zichlashib, kompakt ko'rinishga keladi, ya'ni qisqa kalta ko'rinishga keladi. Bu holat esa xromosoma deb ataladi. Har bitta xromosoma ikkita xromatidadan iborat. Demek birinci xromatidi, ikinci xromatidi bilan centromera orqali, ya'ni birlamchi belbog' orqali birlashgan bo'ladi. İkkita xromatidi birgalikda xromosomani hosil qiladi. Xromosomalar xromatidalar tuzilishiga ko'ra farq qiladi. Agar ularning xromatidalari bir-biriga teng bo'ladigan bo'lsa, metacentrik, bittasi kalta, ikkinchi yelkasi uzun bo'lsa, submetacentrik. Bitta yelkasi juda ham kalta, ikkinchisi juda uzun bo'ladigan bo'lsa, tayoqchasimon yoki akrocentrik deb ataladi. Shu bilan birga xromosoma qoidalarini ham takrorlab olamiz. Xromosoma qoidalari, birinchisi bu xromosoma sonining doimiylik qoidasi hisoblanadi. Ma'lumki, har bitta organizm ma'lum bir xromosomalar soniga ega. Masalan, odamda 46 ta, shimpanze, qalampir, suvarak, olxo'rida esa 48 ta, drozofilada 8 ta xromosoma mavjud. Keyingi qoidasi juftlik qoidasi. Juftlik qoidasi bo'yicha o'xshash, ya'ni har bitta xromosomaning o'z jufti mavjud. Misol uchun, odamda 46 ta xromosoma bo'ladigan bo'lsa, u 23 juft deb ataladi. Chunki har bitta xromosoma o'ziga o'xshash, aynan o'xshash sherigi bo'ladi. Bunaqa xromosomalar gomologik xromosomalar deb ataladi. Mana misol uchun birinchi juft xromosoma deb oladigan bo'lsak, keyingi juft deylik 10-chi xromosomasi birinchi xromosomadagidan farq qilishi mumkin. Ular bir-biriga o'xshamaganligi uchun ular nogomologik xromosomalar deb ataladi. Bu juftlik qoidasi har bittasini demak jufti bor, o'xshashlari gomologik. Bir-biridan farq qiluvchilar esa nogomologik xromosomalar deb ataladi. Uchinchi qoidasi somatik hujayralarda, ya'ni tana hujayralarida xromosomalar soni diploid, ya'ni ikki hissa ko'p, jinsiy hujayralarda esa gaploid, ya'ni ikki hissa kam hisoblanadi. Endi hujayra sikliga keladigan bo'lsak, sikl deganda biz sikl deganimizda demak, hujayra bo'linishidan to keyingi bo'linishigacha bo'lgan davr sikl deb ataladi va bu sikl boshlangan joyiga yana qaytib kelishi kerak bo'ladi. Masalan, hujayra sikli deb oladigan bo'lsak, u ikkita bosqichdan iborat. Qisqa vaqtda bu mitoz deb ataladi. Mitoz bo'linish davri. Mitoz davri deylik, hujayra agarda 1 sutka yoki 2 sutka yashaydigan bo'lsa, o'rtacha 10-20 minut daqiqani egallaydi. 10-20 daqiqani. Qolgan qismi esa interfaza uchun sarflanadi. Interfaza bu bo'linishga tayyorgarlik bosqichi hisoblanadi. Inter so'zi oraliq degan ma'noni bildiradi. Faza bu bosqich. Ya'ni hujayrani birinchi bo'linishdan keyingi bo'linish kungacha bo'lgan davri interfaza hisoblanadi. Interfazani o'zi ham 3 ta bosqichga bo'linadi. Birinchi bosqichi bu demak G1, ya'ni sintezdan oldingi davr, presintetik davr. İkinci bosqichi S, ya'ni sintez davri. Uchinchi bosqichi esa G2, ya'ni sintezdan keyingi postsintetik davr hisoblanadi. Endi bu jarayondagi xromosomalar va DNK sonini ko'radigan bo'lsak, shartli ravishda N bu xromosoma soni
S bu DNK sonu hisoblanadi. Şimdi J1'de yani har qandoq somatik hujayra bo'linishdan oldin 2N 2S naboriga ega. Bu deganimiz yani ular xromosoma soni jihatdan diploid naboriga ega bo'ladi. Sintez davriga kelib, J1 davrida sintez uchun kerak bo'ladigan barcha moddalar faollashadi. Fermentlar sintezlanadi, RNK turlari sintezlanadi. Barcha kerakli moddalar ATF hosil bo'ladi. Bu kerakli moddalar sintez davri uchun tayyorgarlik hisoblanadi. Keyingisi S davri, ya'ni sintez davri. Bu jarayonda eng muhim jarayon, ya'ni DNKning ikki hissa ortishi kuzatiladi. DNKning ikki hissa ortishi sizga ma'lumki, reduplikatsiya yoki replikatsiya deb ataladi. Bu DNK zanjirining yechilishi, DNK mana qo'sh zanjirli bo'ladigan bo'lsa, u yechilib, xuddi o'ziga o'xshash aynan nusxani hosil qiladi. Natijada DNKning ikki hissa ortishi kuzatiladi. Shuning uchun ham bu joyda endi 2N 4S deb yozamiz, chunki S bu DNK son. 2N 4S ni tashkil etadi. Sintez davrida demak, eng muhim jarayon DNKning ikki hissa ortishi hamda sentriollarning ikki hissa ortishi kuzatiladi. Keyingisi J2 davri. J2 davrida bu sintezdan keyingi davr, yana o'sha ma'lum bir fermentlarning sintezi davom etadi. Bu hujayra bo'linishga tayyorgarlik davri hisoblanadi. Bu davrda bo'linish davrida ishtirok etuvchi duk iplarni hosil qiluvchi tubulin oqsili ham sintezlanadi. Bu davrda ham xromosoma va DNKlar soni 2N 4S ni tashkil etadi. Endi mitoz. Mitoz jarayoni o'z navbatida 4 bosqichga bo'linadi. 4 bosqich. Bu bosqichlar profaza bosqichi, metafaza bosqichi, anafaza bosqichi va telofaza bosqichi. Bu bosqichlardagi NS-larni yozib chiqib, keyin har bir to'g'risida alohida to'xtalib o'tamiz. Profaza bosqichida 2N 4S, metafaza bosqichida 2N 4S, anafaza bosqichida DNK 2 hissa ortib, xromosoma 2 hissa ortib, 4N 4S ni tashkil etadi. Telofazada 2N 2S, ya'ni 2 ga bo'linib, xuddi ona hujayraga o'xshash ikkita qiz hujayralar hosil bo'ladi. Bu jarayon hammasini yozib olinglar. O'zbeganlardanki har bir bosqich ustida alohida to'xtalib o'tamiz. Birinchi bosqich, ya'ni profaza bosqichi. Profaza bosqichini ko'radigan bo'lsak, profaza bosqichida hujayra hujayra yadrosi, yadro qobig'i, ya'ni yadrochasi yo'qola boshlaydi. Uni ichida mavjud bo'lgan xromatin esa spirallashib, xromosoma ko'rinishiga keladi. Keyin duk sentriolalar esa qutblarga qarab tortila boshlaydi. Qutblarga qarab tortila boshlaydi. Bu profaza bosqichi, ya'ni 2N 4S. Keyingisi metafaza bosqichi. Metafaza bosqichida ekvatorda sentriolalardan axromatin duk iplari hosil bo'lib, bu duk iplari xromosomaning birlamchi belbog'i, ya'ni sentromerasiga kelib birikadi. Bu metafaza bosqichi 2N 4S. Keyingi bosqich bu anafaza bosqichi. Anafazada duk iplari qisqara boshlaydi va xromosomani xromatidalarga ajratib, qutblarga torta boshlaydi. Qutblarga yetib borgani sari xromatidalar orasi ochilib, xromosomalarni hosil qiladi. Bu jarayon anafaza bosqichi bo'lib, 4N 4S ni hosil qiladi. Chunki har bir xromatidadan yana xromosomalar hosil bo'ldi. Oxirgi bosqich bu telofaza bosqichi. Hayvon va o'simlik hujayralarida farq qiladi. Hayvon hujayralarida
Sitoplazma iki yon tomondan sıkılıp ikiye bölüne başlaydı. Keyin qutblarga xromosomalar yetib borib, ular demak dispirallanadi, ya'ni spirallari yechilib, xromatinni hosil qiladi. Yadrocha va yadro qobig'i hosil bo'ladi va o'rtasidan bo'linib, ikkita hujayrani hosil qiladi. Hayvon hujayrasida ikki chetidan demak botib kirish orqali sodir bo'ladi deb aytdik. O'simlik hujayrasida esa u qattiq qobiqqa ega bo'lgani uchun o'rta ikkiga botib kira olmaydi va o'rta qismidan to'siq hosil qiladi va bu to'siq periferik qism, ya'ni chekka qismlarga yetib borib, hujayrani teng ikkiga bo'linadi. Bunda ham yadro qobig'i yadrochi hosil bo'ladi. Yadrolarni ikkiga bo'linishi karyogenez, sitoplazmani ikkiga bo'linishi esa sitogenez jarayoni deb aytiladi. Bu oxirgi bosqich telofaza bosqichi bo'lib, bunda 2N, 2S naborga ega bo'lgan hujayralar hosil bo'ladi. Endi mitozning biologik ahamiyatiga keladigan bo'lsak, mitozning biologik ahamiyati hujayralarni regeneratsiyasida, ya'ni yo'qolgan organlarni tiklashda, o'lgan hujayralarni o'rnini to'ldirishda muhim ahamiyatga ega va qiz hujayralar aynan ona hujayralarga o'xshash hisoblanadi. Bitta hujayradan ikkita hujayra hosil bo'ladi. Vegetativ o'simliklarni vegetativ ko'payish jarayoni ham mitozga asoslangan hisoblanadi. Endi eng muhim jarayonlarni ko'radigan bo'lsak, NS-lar soniga ko'ra xromosomalarda qanaqa o'zgarishlar kuzatiladi. Mana shu jarayonga ham alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun bizda xromosomalarni 3 xil holatini ko'rishimiz mumkin. Xromosomalar va xromatidalar sonida e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsalarni ko'rib chiqamiz. Bunda bitta xromatidali diploid deganda bu 2N 2S ga to'g'ri keladi. Bunda demak ikkita xromatida, har bitta xromatidada demak ikkitadan DNK joylashgan. Bu jarayon telofaza bilan J1 davriga to'g'ri keladi. Keyin ikkita xromatidali diploid, bu 2N 4S hisoblanadi. Bunda ikkita xromatidan ichida har birida ikkitadan DNK, ya'ni DNKni ikki hissa ortgan davri. Bu jarayon sintez davri, sintezdan keyingi J2 davri, profaza va metafazada kuzatiladi. Keyingi jarayonimizda bitta xromatidali tetraploid nabor. Bunda demak 4ta xromatida mavjud bo'lib, har bitta xromatidada demak bittadan DNK joylashgan bo'ladi. Shuning uchun ham u 4N 4S deb yuritiladi. Muhim anafaza uchun. Mitoz jarayonini rasmli ko'rinishda ko'radigan bo'lsak, dastlab interfaza jarayoni berilgan. Interfazada yadro go'yoki tinch turgandek ko'rinadi, lekin o'tdi DNKning ikki hissa ortishi kuzatiladi. Sentriollar ham ikki hissa ortgan. Keyingi bosqich profaza bosqichida sentriollar qutblarga qarab harakatlana boshlaydi. Xromatinlar zichlashib, spirallashib, xromosomani hosil qiladi. Yadro qobig'i va yadrocha erib ketadi. Profaza oxirida esa sitoplazmada qolgan xromosomalar ekvatorga qarab harakatlanadi. Sentriollar esa qutblarga qarab harakatlanadi. Keyingi metafazada ekvatorga xromosomalar bir tekisda bo'lib joylashadi. Sentriollardan chiqqan duk iplari xromosomani belbog'lariga, birlamchi belbog', ya'ni sentromerasiga kelib, birika boshlaydi. Anafaza jarayonida esa, demak, metafazada xromosomalarning eng zich va spirallashgan davri hisoblanadi. Anafaza jarayonida xromatida ko'rinishida qutblarga tortilib, qutblarni oxiriga yetib kelayotganda esa xromosomaga aylanadi. Telofaza bosqichida esa yadro qobig'i yadrocha hosil bo'ladi. Xromosomalarning dispirallanish jarayoni kuchayadi.
ya'ni spirallar yechiladi, yadro qobig'i yadrocha hosil bo'ladi, hamda sitoplazma ikkiga bo'lina boshlaydi. Yadroni ikkiga bo'linishi karyogenez, sitoplazmani ikkiga bo'linishi esa sitokinez deb ataladi. Natijada hosil bo'lgan hujayra ona hujayraga o'xshash ikkita bir xil hujayra hosil qiladi. Asta-sekin u o'sib, kattalashib, ona hujayra darajasiga yetadi. Bu demak mitoz jarayoniga mos keluvchi belgilar edi. E'tiboringiz uchun rahmat.